iyi talabalar. Mana bugün biz sizler bilen demek temir yol transportida axborot tizimlarini loyihalash fani bo'yicha 7-chi ma'ruzani ko'rib chiqamiz. Ma'ruzaning nomi Unified Modeling Language, bir xillashtirilgan tasvirli modellashtirish tili deb nomlanadi. Degan ma'ruzachi temir yo'l transportida axborot tizimlari kafedrasining dotsenti Ibrahimov Ravshan. Demak, ma'ruzamiz 3ta 4ta rejadan iborat bo'lib, birinchi rejamiz UML tili, ikkinchi rejamiz sinflar va o'xshash sinflar, uchinchi rejamiz uyushma sinflar hamda oxirgi 4-chi rejamiz aloqador diagrammalarning asosiy elementlari deb nomlanadi. UML modellashning obyektga yo'naltirilgan tili bo'lib, u o'zida quyidagi asosiy xususiyatlarni aks ettiradi. U vizual modellashtirish tili bo'lib, axborot tizimlarini ishlab chiquvchi chiqaruvchilarning har xil guruhlari uchun axborot tizimlari buyurmachisi va ishlab chiqaruvchilari orasidagi o'zaro aloqalarni bog'lash uchun o'rtacha modellar bilan ta'minlaydi. Kengaytirish mexanizmini o'z ichiga oladi va til haqida asosiy fikrlarni maxsuslashtiradi. UML bu 1997-yili Object Managing Group tomonidan qabul qilingan dasturiy tizimlar uchun vizual modellashtirishning standart shaklidir va shu kunlarda bir nechta obyektga yo'naltirilgan case mahsulotlar tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. UML o'zi bilan bir nechta ichki modellashtirish ta'minotlarini saqlaydiki, u hozirda modellashtirishning bir nechta usul va ta'minotlarida qabul qilingan. Bu fikr ko'pchilik tatbiqiy masalalar uchun zarur bo'ladi. Tildan foydalanuvchilar uchun quyidagi imkoniyatlar beriladi. Ko'pincha o'zaro yaqin tatbiqlar uchun kengaytirish mexanizmini qo'llamasdan yadro ta'minoti asosida model qurish, zarur hollarda yangi elementlar va shartli belgilar qo'shish. Sinflar bu ixtiyoriy obyektga yo'naltirilgan tizim uchun asosiy elementdir. Sinflar bu o'z xossalari, amallar, aloqalar, atributlari va semantikasi bo'yicha bir xil bo'lgan obyektlar to'plami sifatida xarakterlanadi. Atribut, ya'ni alomat, bu sinfning ko'p qiymatlar olish mumkinlik xossasidir. Atributning ko'p qiymatlar qabul qilish mumkinligi domenni tashkil qiladi. Atribut modellashtiriluvchi narsaning biror xossasini ifodalovchi nomga ega bo'ladi. Bu shu sinfga kiruvchi barcha obyektlar uchun umumiylikka ega bo'ladi. Sinf ixtiyoriy sondagi atributlarga ega bo'lishi mumkin. Amal bu sinfning ixtiyoriy obyektidan so'rash mumkin bo'lgan vazifani bajariluvchisidir. Amal obyekt bilan nima qilish mumkinligini ko'rsatadi. Sinflar amallari va atributlari yana bir muhim xarakteristikasi bu ta'sir doirasidir. Ta'sir doirasi, xossasi bu sinfning
har bir ekzemplarida o'z aks doirasini ko'rsatadimi? Yoki hamma ekzemplarlar uchun bir xil ekani haqidagi xossadir. Sinfning asosiy vazifalari ularning bir xil shaklda ekanligini bildiradi. Bu aslida obyektning ba'zi bir asosiy xossalarini aniqlashni bildiruvchi va obyektni yuqori darajada klassifikatsiyalashdir. O'xshashlik bu stereotiplik mexanizmi aniq muammoni yechish uchun yangi maxsus yumel uchun so'zlar to'plamini kengaytiruvchisidir. Uyushma bu shunday munosabatki, u biror tipdagi obyekt qandaydir sifatlari bo'yicha boshqa tipdagi obyekt bilan o'zaro bog'langanligidir. Agarda ikkita sinf orasida uyushma aniqlangan bo'lsa, u holda bir sinf obyektlarini boshqa obyektlarga ko'chirish mumkin. Vazifa pretsedent bu oddiygina tizim bilan foydalanuvchi orasidagi o'zaro harakat bo'lib, unda foydalanuvchi vazifani ko'rinishli tavsiflanadi. Maydalashning bir necha darajalarini ko'rsatish mumkin. Foydalanuvchi uchun muhim bo'lgan aniq maqsadga erishishni ko'rsatadi. Hodisa, voqea, vazifa diagrammasida ellips kabi belgilanadi va aktyor deb atalishi qabul qilingan va ta'sir etuvchi shaxs bilan bog'langan bo'ladi. Aktyor berilgan vazifa uchun biror bir ishni bajaradi. Diagrammada faqat bittagina ta'sir etuvchi shaxs tasvirlanadi. Aslida ular ko'p bo'lishi mumkin. Barcha vazifalar ro'yxatini tizim tashkil etish uchun tuzilgan texnik topshiriqda keltiriladi. Vazifa diagrammasida vazifalar va ta'sir etuvchi shaxslar orasidagi bog'lanishdan tashqari foydalanuvchi va kengaytiruvchi vazifalari orasidagi ikki bog'lanishdan ham foydalanish mumkin. Kengaytiruvchi tipidagi aloqa bir vazifa boshqasiga o'xshash, lekin boshqa bir necha vazifaviy yuklanmaga ega. Bu hollardan tizim normal holatiga biror o'zgartirishni tafsirlash hollarida qo'llanilishi mumkin. Diagrammada to'rtburchaklar tizimida mavjud bo'lgan har xil obyektlarni tasvirlaydi. Sinflar orasidagi chiziqlar ular orasidagi munosabatni ifodalaydi. Ikki turdagi o'zaro ta'sir diagrammasi mavjuddir. Ketma-ketlik diagrammasi va umumlashgan diagramma. Ketma-ketlik diagrammasi hodisa bajarilishi bilan aniq ssenariyni mantiqiy aniqlash uchun foydalaniladi. Vertikal chiziqdagi to'rtburchaklar obyektni hayot vaqtini belgilaydi. Usul nomi yozilgan va strelkali chiziqlar obyektda chaqirilish usulini belgilaydi. Buyurtma chizig'i kiritiladi. Har bir yo'lda tovar mavjudligi aniqlanadi. Agar zaxira yetarli bo'lsa, ta'minlash belgilanadi. Agar zaxira yetarli bo'lmasa, qayta buyurtma belgilanadi. Xabarlar yuqoridan pastga ketma-ketlikda hosil bo'ladi. Agar har bir obyektning o'z-o'ziga yuborilishi kerak bo'lsa, u holda ko'rsatkich bir chiziq hayot chizig'i o'zida tugaydi. Diagrammada boshqaruvchi xabarlar ham qo'shilgan bo'lishi mumkin. Ular har bir yuborilish shartini tavsifi xabarni qayta-qayta yuborilish belgisi, xabarni qaytarilish belgisi va hokazolar. Umumlashgan korporativ diagrammada obyektlar sinflar to'rtburchaklar shaklida belgilanadi. Strelkalar bilan esa bir marta foydalanuvchi xabarlar tasvirlanadi. Vaqtinchalik xabarlar ketma-ketligi ularni tartib raqami bilan belgilanadi. Hurmatli talabalar, shuning bilan temiryo'l transportida axborot tizimlarini loyihalash fani bo'yicha 7-ma'ruzamiz tamom. E'tiboringiz uchun rahmat.